Andijon viloyati 3-chi sektor hududida istiqomat qiluvchi yoshlar o'rtasida o'tkazilayotgan zakovat intellektual o'yinlari bilimli yoshlarni ro'yobga chiqarishda bir maydon vazifasini o'tamoqda. Xavfsiz hayot uchun birlashalik shiori ostida o'tgan bilimlar bahsining viloyat bosqichidan muxbirimiz xabar qiladi. O'quvchilarning ertangi mustaqil hayotda qoqilmasligida, jamiyatda munosib o'rin topishida mantiqiy tafakkurni boyitadigan zakovat o'yinlarining roli katta. Tashkilotchilarning ham, ishtirokchilarning ham maqsadi shu edi. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tomonidan otalqa olingan ta'lim muassasalarining bilim bilan raqobat maydoniga kirishga cho'chimaydigan yoshlari zakovat stolida birlashdi. Bellashuvning viloyat bosqichiga 16 ta saralangan eng kuchli jamoa yetib keldi. Endi ular o'z hududining sharafi uchun kurash kerak bo'ldi. Qizg'in bahslar ishtirokchilarni yakdil qarorlar qabul qilishda birlashtirgan bo'lsa, murosasiz o'yin jamoalarni raqobat muhitiga olib kirdi. O'z ustida izlangan ilm ziyosini quvvatlantirib borganlarning albatta ballar toshi bosdi. Hakamlar o'yinning adolatli o'tishi, belgilangan shartlarga amal qilinishini nazoratga olishdi. Zakovat bahslari bilimlarni taroziga soluvchi, kamchiliklarga oyna bo'luvchi maydon vazifasini ham o'tadi. Mantiqiy tafakkuri keng ishtirokchilarga aniq javoblarni naqd qilish qiyinchilik tug'di. Jamoaviy birlik pozitsiyasida turganlarning natijalari chakki bo'lmadi. Zakovatgacha tayyorgarliklar o'quvchilarning bilim darajasini ancha boyitdi. O'qib izlanishga undadi. Kichik ma'lumotlarni ham e'tiborsiz qoldirmaslik kayfiyati balans jamoalar g'oliblikka arzirli ballar jamg'ardi. Hakamlar yakunda eng munosiblarini saraladi. Bo'ston tumani jamoasi 3-chi, Asaka vakillari 2-chi, Paxtaobod jamoasi 1-chi o'ringa loyiq topildi. G'oliblar 10 milliondan 25 million so'mgacha pul mukofoti, diplom hamda qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandi. Ichki ishlar vazirligi tomonidan o'tkazilayotgan zakovat intellektual o'yinida viloyat bosqichida Paxtaobod tumanimiz nomidan qatnashdik va g'alaba qozonish nasib qildi. Endi hozir respublika bosqichiga yo'l oldik. Bu jamoani shakllanishi, jamoadagi zakovat o'yiniga bo'lgan zavq alohidaligi uchun biz respublika bosqichida ham yutishni niyat qilyapmiz va xudo xohlasa niyatimizga erishamiz. Kozimov Abdurasul. Birinchilikni qo'lga kiritganlar zakovat o'yinining respublika bosqichida Andijon sharafi uchun kurashadi. Muhabbat Iminova, Ma'rufjon Kimsanov, Ovoza informatsion dasturi uchun Andijondan.